Oladigan odam bo'lsa, chiroyli qilib o'tib berasiz dedilar. Chiroyli o'tib beriladi, aka. Hamma Xo'p. partiyaga ham xayri bor. Bemalol telefon qilib Bemalol telefon qilishaveradi, ha. Birodarligisi yo'q. Gap yo'q. Sunnat. Shuning uchun endi Dedilar bularda. Yoshayligi 6-7 oylik borda. 6-7 oylik atrofida, xudo xolasa, mana hammasini badallari ham zo'r ekan, yem yeb turgan qo'ylar ekan. Hurmatli obunachilar, xo'p, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar, оптом chilar yig'ilgan qishloq. Obunachilar, Tepaqo'rg'ondamiz, ya'ni kanalimizda har doim chiqib turgan shunaqa yarichgan, zo'ridan, tozasidan olib kelyapti turgan o'sha mashhur Saydullo ukamiz oldigamiz. Sarimay, Saydullo, Assalomu alaykum, aka. charchamay. Qo'yga obunachilar, hozir aka, bugungi Xo'p. uch partiya Shu partiya qo'ylarni zo'rlari, ma'nolari. Ma'noli video qilamiz, Saydullo. Narxini ham tas-tas aytasiz. Kunduzg'ida qo'yni ham, odamni ham qiynamaylik. Dangal gapiramiz, hozir bittadan like bos olib turishadi. Gap yo'q. Bomba qilib yuboramiz, xolos. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa, mana birinchi partiyamizga yarichka qo'zilar zo'ridan. Obunachilar, faqat urg'ochiga talab kuchayyapti, obunachilar. Qo'chqordan urg'ochi foydasi ham ancha ko'p bo'lyapti, obunachilar. Tavsiya qilaman. Yarichka chiqadi, faqat yarichka. Faqat yarichka ham zo'ridan urg'ochilarda. Gap yo'q. Mana xudo xolasa, obunachilar. Yog'ariga ko'rib tursa, Gap yo'q. Arzonlari ham bor. Obunachilar, bugun hammaga yetar ekan, bemalol xotirjam chekkaga o'tib, bemalol video съёмка mizni tomosha qilaverasizlar. Tortishaveradi. Qo'ylarimiz xudo xolasa hammaga yetadi. Ikkita ham, bitta ham, uchta ham, hammasi ham ketaveradi, Saydullo. Ha, farqi yo'q. Bitta olaman degan odam ham, 10 ta olaman degan odam ham. Gap yo'q. Xudo xolasa, mana obunachilar. Xo'p, Saydullo, birinchi partiyamizga soni nechta, uka? Birinchi partiyaga 10 dona deyar ekan. Son 10 dona. Nechta qo'chqor, nechta urg'ochi bular? Qo'chqori bor. Bitta qo'chqor. Ha. Mana obunachilar, o'ng qaranglar. Quloqni qarang. Gap yo'q. Haqiqiy qo'chqor deb 20 plus qulog'i. Mana yerda deyar ekan, mashinkaga kesib ketgan. Ya, mashinka tegib ketgan. Lekin hech bola qilmaydi. Dorisini qilib qo'ygansiz. Gap yo'q. Doris qilingan. Mana obunachilar, xudo xolasa, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bunaqangi qo'zilarni zo'ridan, xudo xolasa, mana ukamiz yetkazib beryaptilar xalqqa. Narxini ham yo'lida qilib, xudo xolasa. Hammasi bu osilmaydigan zo'rlaridan. Gap yo'q, haqiqiy mana dumbalar zo'r ekan, xudo xolasa. Narxini ham saylar yengil-yengil, Narxi ham yengil yengil-yengil qo'yib, xudo xolasa, bu issiqda obunachilarni ham qiynamaymiz, ha? Xolasa. Gap yo'q. Yosh oylik qanaqa, saylar bularda? Yoshayligi 6-7 oylik borda. 6-7 oylik atrofida, xudo xolasa, mana hammasini badallari ham zo'r ekan, yem yeb turgan qo'ylar ekan. Sutga to'yib emgan, xudo xolasa, mana obunachilar, o'tga, xashakka bemalol kirgan obunachilar. Yana bir hafta sinovlarni ham bemalol berishaveradi obunachilar. Sizlarni biz aldab, kuyib ali qilmaymiz, obunachilar. Xudo xolasa, qo'ylar gavdasiga yarasha, sifatiga yarasha narx qo'yiladi. Chiroyli qilib, ma'qul kelsa telefon qilasiz. Qo'yilgan narxlardan ham xayri bor. Bemalol telefon qilasiz, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, Saydullo, buning soni 10 dona, bitta qo'chqor, 9 urg'och, ha? Gap yo'q. Hammasi bir qo'ra ekan, ha? Bir qo'ra, shu bitta obrasini qo'yib, Bir qo'ra. Sendek saqlaman degan ekan, bitta Gap yo'q. oqidan bor ichida. Bitta oqidan bor ekan, mana qo'chqorni ham zo'ridan qo'shib qo'y sizlarga, Saydullo, ha? Qo'chqorga ham quloq 20 plus tozasi deyar Gap ekan. yo'q. Xudo xolasa, mana obunachilar, Qo'chqor ham shuni ichida ketadi. Qo'chqor ham shuni ichida ketaveradi. Keyin Xullas, o'zidan olib 1000 dollarga oling, 2000 dollarga, 5000 To'g'ri. ga, da deyishmaydi. Gap yo'q. Xudo xolasa, obunachilar, mana qo'chqor o'zi bilan sifati zo'rlardan mana yangi partiya kelibdi. O'tgan safargi hammasi tugab ketdi, Saydullo, ha? Safarga tugadi, aka. Gap yo'q. Obunachilar, mana yangi partiyalarimiz keldi. Jullarni ham mana yangi ozib tayyor qilib qo'yishdi. Xudo xolasa, yeb ishlari yaxshi, Saydullo. Yeb ichishlari yaxshi, biz sinab oldik. Ular ham Gap borgandan yo'q. keyin sinab olishadi. Xo'p. 10 kunga. 10 kun garantiyasi bor. Behijolat mana obunachilar. Xo'p, Saydullo, bugungi necha partiya qo'y chiqadi? Bugungi 3 partiya qo'y chiqadi. 3 partiya. Xo'p, bularni birinchi partiya narxini ayting, yo'qsam, Saydullo. Narximi? Ha. 5,5 yer aka. Ha, 5,5 dan dema. Saydullo, obunachilarga 5 milliondan bering. Yarak o'zingiz ko'ryapsiz, 6 million, 6,5 million bo'lib chiqyapti aslida. To'g'ri, endi siz, Saydullo, narxini yo'lda qo'yib bering, issiq kunda to'g'risiga 100 ming, 150 mingdan foydasiga beravering оптом iga. Sizga misol 10 ta qolsa ham 1 million qoladi. Bir joyga mahal. Saydullo, qo'lni bering, kunduz issiqda to'g'risiga qo'yni ham qiynamaylik, obunachilarni ham qiynamaylik. 5 million 100 dan berishadi, bo'ldi. Доставка sini Samarqandga chiqib berasiz. Aka, asli qo'chqorni o'zi bo'lsa 1000 dollarga ham to'g'ri kelmaydi. Hammasini berasiz, bir joyga olishadi. O'zi bitta obunachini qo'yagan, Saydullo. Bitta obunachi qo'ydi, xolsa. Barakasini bersin. 5 million, duo qilib 5 million 100 dan 5 ketdi. million bo'ldi, 400 dan bor aka, deyar aka. Yo'q, Saydullo, narxi qilmang. Obunachilarga. Qo'chqori ham bor, ketyapti. Ha, endi bir joyga olishadi. Bering 5 million 100 dan. Kam emas. Saydullo, Ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. To'g'ri, 6,5 million, ko'ryapmiz. 6 million 300 qilib qo'yyapti, 6 million. Ha, endi sizga yengil kelibdi, yengil qilib qo'yib berasiz. 400 mingdan olsin. Yo'q, 5 million 100 dan berasiz, Saydullo. Bo'pti, mana 5 million 300 ming so'mdan. Saydullo, 5 million 100 dan bering mana obunachilarga. Videoni ham ko'p cho'zmaylik. Bo'pti, yaraga bitta chiroyli qilib duo qilib qo'yishadi. Xo'p. Доставка Samarqandgacha olib borib beraman. 5 200 000 so'mdan. Deb barakasini bersin. Obunachilar, mana 5 200 000 nima deyapti? Narxlar xudo xohlasa zo'r bo'ldi deb o'ylayman, Laykni obunachilar. bosib, kommentariyaga otang beraman deb turibsiz. Gap yo'q. Obunachi, shu bilan mehnatiga bittadan like bosib keting. Shu yosh bo'lib, obunachilar, xudo xohlasa narxlarni ham zo'r qilib qo'yib beryapti. O'zi buncha qo'ydi, olib kelsa o'zi oson emas, obunachilar. Gap yo'q. 5 200 dan telefon qilganga xayri bor. Telefon qilib aloqa chiqasizlar. Keyingi partiyaga o'tiramizmi? Ketdik. Obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga yana yarichgan zo'ridan, mana to'qlik o'tib qo'ygan variantlardan, sifat zo'rlardan, zot tozalardan, qoni tozalardan yetib keldi mana, obunachilar. Bular ham hammasi Qirg'iziston qo'ylari, Saydullo? Ha, aka, Qirg'iziston. Hammasi Qirg'iziston qo'ylari, xudo xohlasa. Yosh oyligi qanaqa bulardi? Yoshi bularga ham shu 6 oylik 5 000. 6 oylik atrofida. Buni ham ichida bitta qo'chqor borishi kerak a? Mana shunisi qo'chqor. Mana shu oq yuzi qo'chqor aka, obunachilar, mana. Seleksiya qilishadi. Gap yo'q. Qo'chqorni qaranglar, obunachilar, bittadan like bosib keting. Oq yuz, oq quloqdan, Qirg'iziston Bishkekdan. Xudo xohlasa yana yangi partiyalar kelibdi. Obunachilar, yeb ichishlari zo'r ekan mana, obunachilar. Soni nechta dedik, Saydullo? Soni bu ham 10 ta, aka. Bu ham 10 dona. Gap yo'q. Yeb ichishlari ham yaxshi ekan. Endi ozgina charchovlari bor ekan. Yana, obunachilar, 1-2 kun boqib uyingizda keyin charchov xotirjam chiqaveradi, obunachilar. Oyoq qo'llari lekin uzun ekan. Gap yo'q. Saydullo, bo'ylari necha chiqib qoladi bular? Bo'ylari 70 plus minus. 70 plus. Birinchi partiyani bo'ylarini aytmabmiz. Ular ham shunaqami, 70 Ular ham plus? shunaqa, aka. Lekin ular birinchi partiya, bularda sal badani semizroq ekan, a? Bular badani sal ochroq ekan, lekin obunachi ichi yemni berib tursalar, xudo xohlasa juda katta bo'lib ketadi qo'zilar. Bular hali suyak buzuq. Qo'zi hali, obunachi, 6 oylik qo'zi bular, obunachi. Yana 6 oy boqing. Xotirjam 85-90 bo'laveradi, obunachilar. Tish yorguncha, obunachilar. Gap yo'q, mana sifatlari zo'r, oyoq qo'llari uzun ekan hammasi. Eng muhimi, narxi arzon, obunachilar. Mana bitta Tyanshandan bo'lgan, Saydullo. Gap yo'q, mana yeb ishlari yaxshi, Saydullo. Yeb ichishlari yaxshi, aka. Bir hafta 10 kun garantilari bor yana. Ha? Yeb ichishiga garantiyasi bor. Yeb ichishiga joniga o'zimizga ham garantiya. To'g'risiga 1 minutga hamma ham garantiya bermaydi, to'g'risiga, obunachilar. Lekin obunachi jichcha misol olib yemni jichcha berib turing, xudo xohlasa badani zo'r bo'lib qoladi. Hanamay, xudo xohlasa katta-katta bo'lib ko'zga ko'rinib qoladi. Eng muhimi, narxlari ham yo'lida deyaptilar. Saidlar, bular yo'qsam narxi necha puldan qilib berasiz, uka? Bularga ham narx shunaqa ketaveradi birinchi partiya bilan. Birinchi partiyadan 5 million qanchadan qo'ydik? Lekin birinchi partiyani 5 200 dan qo'ydik-ku. Telefon qilsa, нормальный qilib o'tib berasiz, Saydullo. Aka, qo'ygan narx muhim emas. Hop. Hamma partiyani ham bitta emas. Реальный oladigan odam bo'lsa bo'ldi, o'tib beriladi. Beriladi, aka. Gap Berib yo'q. bo'ladi. Obunachilar, to'g'risiga endi bularni ham savdodan qoldirmanglar. Реальный oladigan bo'lsang, telefon qilinglar. Реальный oladigan odam bo'lsa, chiroyli qilib o'tib berasiz, Saydullo. Chiroyli o'tib beriladi, aka. Hamma Hop. partiyani ham xayri bor. Bemalol telefon qilib Bemalol telefon qilishaveradi. Ha. Birligisi yo'q. Gap yo'q. Sunnat. Shuning uchun endi dangal bo'lganlarni aytib bo'lmaydi buni. Ha? So'rashadi. To'g'ri, bari so'rashadi. Ha. Xayri bilan Gap yo'q. Beryapsiz, aka. Bo'pti, o'zim Saydullo, bularni narxini kunduzgi to'g'risiga qo'yib ham qiynamaylik, uka. Narxini bitta Ular o'zim ham bo'ladigan qilib ayting, issiq ko'ryapsiz, 45 daraja bo'lyapti. Bo'pti. Hop. 100 ming emas, 200 ming o'tib beraman. 5 milliondan hammasi bir joyga ketaveradi, Saydullo, aka. kelishtiring. Qo'lni bering. Like bossadi, necha pul o'tib berasiz? Bo'pti, aka. Like bosib tursa 100 mingdan. Hop. Kommentariy yozsa 200 mingdan. Gap yo'q. 4 800 dan bo'ladimi? 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olib. Barakasini bersin. Obunachilar, 4 800 mingdan nima deyapti? Narxlar xudo xohlasa yaxshi bo'ldi. Mana qiynalib video qilyapsiz, shuncha mehnatimiz qadrlab oldi. Bittadan like Bittadan like bosib kanalga obuna bo'lib turing, obunachilar. Shu bolam hali yosh, mana o'zlari qo'ydi olib kelib, issiq kunida jullarni og'zi, mana o'zlari mana ikkita shogirdlar bilan mehnat qilishyapti, obunachilar. Like bosib kanalga obuna bo'lib turing, obunachilar. 4 800 dan, Saydullo. Har doim gap shu, qo'yilgan narxdan xayri bor, ozgina kami bor. Telefon qilishib, Dostavkalar asli O'zbekiston bo'ylab bor. Hop, Bu chiqqan narx bo'yicha Samarqandgacha. Samarqandgacha. O'zbekiston bo'ylab kelishlar lekin, ha. Bo'ylab kelish. Gap yo'q, Saydullo. Bor. Keyingi partiyaga o'tiramizmi? Ha, keyingi partiyaga. Ketdik. Obunachilar, mana 3-partiyamizga narxi arzon ser xaridor deganlardek obunachilar mana. Saydullo, soni nechta bo'lardi, uka? Soni 7 ta, aka. Soni 7 dona, obunachilar, mana. Bitta qo'chqor. Gap yo'q. Mana obunachilar, 7 dan biri Xizr deydi-yu, mana obunachilar, narxlari ham xudo xohlasa zo'r bo'ladi bularni ham. Yuzlarini qaranglar. Haqiqiy Tozalari. Oq yuz, oq quloq Qirg'izistonda toza qo'ylardan yetib kelibdi yana, obunachilar. Seleksiya qilishadi. Qo'chqor qarang. Oh, gap yo'q. Qo'chqor, garbonoslarni, obunachilar. Quloq qarang, garbonos, quloq, hamma yo'q ekan, gap yo'q. Saydullo, o'zi hamma partiyaga qo'chqorni bittadan zo'rni qo'shib qo'yishsa, Zo'r qo'shilyapti, aka. Gap yo'q. Xudo xohlasa mana bitta joyga olganga mana qo'chqori ham shon ichida ketadi. O'zi qo'chqori o'zi ancha baland-u. Lekin bir joyga olsa Bir joyga mashina olsa- narxida ketaveradi. Bir lekin, joyga ha. olsa yutishadi aka. Gap yo'q mana. Yosh oylik qanaqa seyirlar bulardi? Yosh oyligi bir 5 oylik плюс минус. 5 oylik atrofida mana obunachilar yeb ichishlari yaxshi ekan. Soni nechta dedik? Seyirlar? Son 7 ta. Soni 7 dona, bitta qo'chqor, 6 dona urg'ochi. Ha? Yuravering o'sha yerda. Bunday aka. Mana obunachilar, xudo xohlasa, oyoq qo'llari uzun, bularni ham dumba razreslari o'ta chiroyli holatda ekan. Gap yo'q. Go'zallari xolos. Mana obunachilar, lekin ozgina charchovlari ham bor ekan, Saydullo. Endi chipcha charchag'i bor. Lekin kun ham issiqda, Saydullo. Yetib tursin, xudo xohlasa. To'g'ri. 2-3 kunda qo'ylar ko'zga ko'rinib qoladi. Ozgina obunachilar yemini berib turgan, xudo xohlasa, qo'ylar ancha tiklanib qoldi. Endi obunachilar, lekin qo'ylar kalla nega o'lyapti? Kun ham issiq. 45-50 daraja bo'lyapti. Biz Namanganda, to'g'risi gap, sizlarda boshqa yerda qancha bo'lyapti bilmadim, lekin bizda issiq juda kuchli bo'lyapti. Saydullo, yo'qsam bularni bitta obunachini qo'y aka o'zi. Saydullo, necha puldan qilib berasiz? Olim maza qilishadi. To'g'ri. Necha puldan qilib berasiz? Bu vaqtda issiq qattiq bo'lyapti aka. To'g'ri gap. Qo'yni ham qiynamaylik ha. Qo'yni ham o'zimizni ham qiynamaylik. 4 million 500 ming so'm olsam bir joyga. 4 million 500 dan. 4 million 500 dan. Saydullo, qo'lni bering. Bitta so'rab qo'yay. 200 ming emas, 100 mingni o'tib berasiz obunachilarga. Nega so'rasan qilib? Ya endi Saydullo, to'g'risi gap. 4,5 dan arzon obunachilarga yana 100 dan arzon bo'lsin, ketdi. Barakasini bersin. Bo'pti aka, bu qo'yni hoji bolamiz olishadi-da. Hop, Bittadan chiroyli qilib duo qilishadi. hop. Like tirs bosib tursin, 4 million 400 ming so'm. Barakasini bersin. Obunachilar mana 4 million 400 mingni obunachilar. Asli mo'da qo'chqor. Bosib yuboradigan joyi. O'zingiz ko'ryapsiz, 800 dollar. Lekin qo'chqor obunachilar, to'g'risi gap, lekin qo'chqorni o'zidan ancha baland. Prosta mana qo'chqori olsalaring, lekin qo'chqori ham zo'r ekanligi, garbonosman, Qulog'i 20. Gap yo'q lekin. Mana shularning ichida ketadi. 4 million 400 mingni obunachilar telefon qiling, yana ozgina xayri bor. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar obunachilar. Yo'qsam obunachilar sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qilamiz. Bemalol telefon qilib, bor ma'lumotlarni shu ukamizdan olib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turishaveradi. Xayri bor. Gap yo'q. Chiqargan narx muhim emas. Bemalol telefon qilib aloqa chiqarasizlar obunachilar.